Palakat kelin. Choydan keyin begim. Har kuni issiq issiq choy ichaman. Voy, unaqa mani uyaltirmang. Onangni. Voy, ja issiq emas-ku. Daryodan oqib keladi. Marvarid. Voy. Suv parashyonligimizda. Kelin. Voy, sharmanda. Hammasiga shu kopta aybdor. Voy, headshot. Begim, sizga choy olib keldim. Ha, yasha. Ha, beparosat issiq kunda issiq choy olib kelasanmi? Voy, unaqa demang. Ha, sani palakat odatlaringni bilib qolganmanmi? Voy, mana unaqa palakat demang. Qaya, onangni. Issiq ekan-ku. Ay, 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 qo'lim, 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 qo'lim. Ada, bir gap desam noto'g'ri tushunmaysizmi? Gapir bolam. Xotinim, ya'ni keliningiz palakatmi deyman. Nega unaqa deysan? Bir ish qilsa bir balon boshqa yuradi. Hattoki oldingizdan o'tsa-hamchi palakat bo'ladi, ishoning. Assalomu alaykum, adajon. Va alaykum assalom. Qo'ysangchi. Ay, yetdim-ku palakat deb.